Ты! Bugun soqqani borini jeyman bu yerda. Ha, chuchmal qani? Tushunmadim. Ochishini olasan. Ey, kechirasan, tiyib ketdim. Ancha xil qilasan. Ur, ur, ur. To'r hayda, bu yerda men ishlayman. O, братишка. O, братишка. Нормально, нормально, ko'tar toshchani, xo'pmi? Tushunmadim. Ur, ur, nima qarab turibsan? Ur. Maslahatim, bunga tegma. Надо подкачаться, надо подкачаться, надо подкачаться. Meni zo'rladi. Zo'rladi deb oshirib yuboribsan-da, qanday zo'rlaydi seni? Zo'rlatda meni. Zo'rsan deb tur urdida. Qanday ko'zingga urgan bo'lsa, qolgan joylaring sinib ketadi. Bular menga nisbatan borku, psixologik odalar bo'ldi-da. Vaqtida kolbasa yeyishga borku, pulimiz yo'q edi. Shantajchi. Demak, ariza yozamiz, a? Yo, ariza yozmaymiz, kelishib olamiz, a, kelishib olamiz. Mayli, bir safar xo'p deng, men becharam ko'nglim bo'shda. Shuni ursa yana xo'p, xo'p, xo'p deb ketaveraman. Bunchalik urganim yo'q lekin. Chol, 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 ko'p gapirmay, eshityapman. Chalishni bilmayman men. Urishni bilasan, ha? Toza borku bir skripka bor ekansan-da. Yuksalishga o'zi nimaga keldik? Bilasanmi, meni jomon ko'rsang ham faqat seni o'ylab yuraman. Hayda tez. Terpilla bo'lsam halol terpillaman. Menga birida bir so'm ortiqcha puli kerak emas. Olsam ham mehnatimga yarasha olaman. Men ham kerak emas menga haligi birida oltita jomon otli bo'lish. Xo'p, nima qilishim kerak endi? Yuksalish do'konlar tarmog'ida juda katta aksiya ketyapti. Ko'rdingmi, seni o'ylayman. To'xta, to'xta. Men uni kir mashinada olamiz, maylimi? Seni o'ylab yuraman men. Bu yerda 17-martdan 17-aprelgacha juda katta aksiya ketyapti. Agar 4 million ziyod narsa olayotgan bo'lsang, ko'plab qimmatbaho maishiy texnikalar yutib olishing mumkin. Soppa sog'agansan o'zi. Voh, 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 voh. Ey, o'zimdan o'tgan o'zim bilaman, jo'ra. Bekor urdim dey shuni. Ana shunda urushqa o'roslardan bekor urdimda deb yurasan keyin. Hayda tezlashtirib. Eng asosiysi, bu aksiya doirasida umraga yo'llanma yutib olishing mumkin. Bundan ham tashqari 31-martgacha mebellarga 10% chegirma ketyapti. Agar mashina olib turayotgan bo'lsang, uy, mashina hali ko'p ish qilamiz. Sen baxting bo'lsa sog' bo'l, xo'p? Seni yaxshi ko'raman. Alo? Orderamiz MCC eshitadi. Ha, bizada hozir juda katta aksiya ketyapti. Agar ikkita mush urayotgan bo'lsangiz, bitta orqamga tepish qo'shib beriladi. Ha, ha, orqamga tepish. Bana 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 bana.